Bugün mamlakatimizda yoshlarning, ayniqsa mahalla va ovul fuqarolar yig'inidagi uyushgan va uyushmagan yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishda mahalla yoshlar yetakchilari samarali ish olib borishmoqda. Shu bois Ellikqal'a tumanida ham ularning faoliyatiga alohida e'tibor qaratilib kelinmoqda. Xususan Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Avezov joriy yil 2-iyun kuni tumandagi 37 ovul va mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda tumanimiz rahbari Saidamat Avezov yoshlar yetakchilarining faoliyat samaradorligini yanada oshirish, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish va tashkil qilish bo'yicha o'zining tegishli ko'rsatma va topshiriqlarini berdi. Tizim hozir to'liq shakllandi. U mahalla raislari boshchiligida har mahallada şekillendi mahalleler. Mahalle reisi, hakim yardımcısı, yaşlar yetekçisi, hayat kızlar faalı ve mahalle profilaktik inspektörleri yönetti. 5 kişi demek şu mahallede iş alparadı. Ma'lum ki mamlakatimizda aholisining 30%ini 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar tashkil etadi. Ularning ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi uchun keng sharoit yaratilgan. Shu bilan birga yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni tashkil etish dolzarb masala hisoblanadi. Yoshlar qanchalik ma'naviy barkamol bo'lsa, turli yot illatlarga qarshi immunitet ham shunchalik kuchli bo'ladi. Bunda mahallalarda ularga yaratilayotgan sharoit va imkoniyatlar katta ahamiyatga ega. Bugungi uchrashuv ham o'z o'rnida rag'batlantirishlarsiz o'tmadi. Guldursun ovul fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisiga yoshlar bilan ishlashda uyali telefon bilan taqdirlandi hamda mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun barcha yoshlar yetakchilariga 5 tonna sport toplari berildi. Darhaqiqat, prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil qilingan yoshlar yetakchilari mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishda munosib ulushlarini qo'shmoqdalar.